Shu qovurma lag'monni qilib bersam, Uyg'ur qo'shnim mangayam retseptini bering dedilar. O'sha retsept bo'yicha bugun sizlar bilan tayyorlaymiz. O'zi har doim go'shtni soyaga ivitib olardim. Hozir vaqtim kamroq. 20 minut soyaga ivitilgan go'shtga обязательно чеснок и lag'mon приправа sini solib qovurib olamiz. Uzuncha uzuncha to'ralgan piyozimizni, selderi oqtirib va basay karamini bitta aylantirib, svetofor болгарский larimizni ham nomiga aralashtiramiz. Keyin tuz va томатный pastalarini solib, alohida tavada, aytaylik, 10-15 minutga dimlab qo'yamiz. Alohida qozonda bo'lsa, yog' bilan томатный pastani solib, xamirimizni chiroyli qizil rangga keltirib olamiz. Aytaylik, 1-2 minut yaxshilab baland olovda qovurib olamiz. Keyin qaylasini solib, mani vaqtim kamligi uchun unaqa qilmadim, lekin sizlar обязательно ustiga tuxumni qovurib, sovorsanglar, вообще zo'r chiqadi.